Ba'zan tarix bizga haqiqatni emas, boshqalar yozib bergan hikoyani eslatadi. Ko'pchilik Hamza Hakimzoda Niyoziy nomini eshitganda uni faqat paranjidan voz kechishga da'vat qilgan shaxs sifatida tasavvur qiladi. Ammo tarixni chuqurroq o'qigan odam boshqacha manzarani ko'radi. Hamza 1889-yil 6-mart kuni Qo'qon shahrida tug'ilgan. U dindor va ziyoli oilada ulg'aygan. Yoshligidan madrasalarda ilm olgan. Atigi 23 yoshida haj amalini ado etgan. 5 mahal namozini tark etmagan. Bolalarga bepul ta'lim berib, xalqni ilm va savodga chaqirgan. Uning kurashi dinga qarshi emas edi. Hamza xalqni jaholatdan chiqarib, ilm va ma'rifat sari yetaklashni istardi. Shohimardonda ayrim kimsalar qo'tos dumini osib qo'yib, uni shifo deb odamlarga sotishardi. Kasal bo'lgan odamlar esa mo'jiza kutishardi. Hamza esa bunga qarshi chiqdi. Bir kuni Shohimardonda Hamza bid'atni to'xtatmoqchi bo'lgan paytda ayrim soxta va ilmsiz shayxlar olomonni qo'zg'atadi. Shu tariqa ilm va haqiqat uchun kurashgan inson Hamza 1929-yilda fojiali tarzda hayotdan ketadi. Bugun esa savol qoladi. Biz Hamzani qanday eslaymiz? Bosqinchi sho'rolar davri yaratgan obraz sifatida yoki xurofotga qarshi chiqqan ma'rifatparvar inson sifatida? Agar hikoyamiz sizga yoqqan bo'lsa, sahifamizga obuna bo'lib, like bosishni unutmang.